O'zbekiston Respublikasi Qurolli Kuchlar Akademiyasida magistr darajasiga ega bo'lgan ofitserlar milliy armiya musaffiga yo'l oldilar. Tinglovchilar o'tgan vaqt davomida nazariy va amaliy jihatdan harbiy sohani mukammal o'rganishdi. Davlat imtihonlarini muvaffaqiyatli topshirib, akademiyaning ta'lim jarayoni samaradorligini o'z bilim va mahorati bilan namoyon ettilar. Hozirgi lavhamiz shu haqda. Ma'lum ki, milliy armiyamizda amalga oshirilayotgan islohotlar jarayonida harbiy kadrlar malakasini muntazam oshirib borish muhim ahamiyatga ega. Ta'lim tizimiga bo'lgan e'tibor natijasida harbiy kasb mutaxassislarining professionalligi, jangovar va intellektual salohiyati yuksalib bormoqda. O'zbekiston Respublikasi Qurolli Kuchlar Akademiyasi harbiy xavfsizlik va davlat mudofaasi fakultetining navbatdagi bitiruvchilarini milliy armiyamiz saflariga kuzatish marosimida ham shu xususda so'z yuritildi. Milliy armiyamizda olib borilayotgan islohotlarning muhim yo'nalishlaridan biri intellektual jihatdan barkamol, tahliliy va strategik fikrlash qobiliyatiga ega professional ofitser kadrlarni tayyorlash, qayta tayyorlash va ularning malakasini oshirish tizimini takomillashtirishdan iborat. Bu esa harbiy qurilish sohasida yangi yutuq va muvaffaqiyatlarga yo'l ochmoqda. Albatta, bu boradagi vazifalarni sifatli va to'la-to'kis hal etishda O'zbekiston Respublikasi Qurolli Kuchlar Akademiyasining ham alohida o'rni bor. Tadbirda magistr darajasiga ega bo'lgan ofitserlarga diplom va ko'krak nishonlari tantanali ravishda topshirildi. Muhtaram prezidentimiz tashabbuslari bilan tashkil etilgan Qurolli Kuchlar Akademiyasida ta'lim sohasida barcha shart-sharoitlar yaratilgan, xalqaro harbiy hamkorlik masalalari tizimli yo'lga qo'yilgan, shu bilan birgalikda nazariy va amaliy mashg'ulotlarning uyg'unlikda olib borilishi bizning bilimlarimizni oshishiga yanada turtki bo'ldi. Hozirgi kunda qurolli kuchlarimizda chuqur o'ylangan islohotlar amalga oshirilmoqda. Buni misolida O'zbekiston Respublikasi Qurolli Kuchlar Akademiyasida davlat va harbiy boshqaruv kursi ochilgani va men ushbu kursda tinglovchi sifatida bitiruvchi bo'ldim. Ushbu kursda akademiyaning professor o'qituvchilari tomonidan bizga strategik bo'g'inda fikrlash, qaror qabul qilish bo'yicha bilimlar berishdi. Bundan tashqari, xorijiy armiya bilan hamkorlikda o'tkazilgan o'quvlarda ishtirok etib, qaror qabul qilish va zamonaviy sharoitda qo'shinlarni boshqarish bo'yicha amaliy ko'nikmalarga ega bo'ldik. Biz albatta qo'yilgan vazifalarni sidqidildan barcha kuch va vositalarimizni, g'ayratimizni safarbar etgan holatda bajarishga va'da beraman. Nazariy va amaliy jihatdan bilim va ko'nikmalarini yanada mustahkamlagan harbiy mutaxassislar endilikda vatanimiz tinchligi, osoyishtaligini asrash, xalqimizga xizmat qilishdek muqaddas vazifalarni bajarish ishiga munosib hissa qo'shadilar.